do'konlar bu zapchastdan juda ham qo'rqishadi. Chunki ishlatilgan narsalarga ko'pchilik odam ishonmaydi, to'g'risi. Bu zapchast oldim. Uni qanaqa qilib uy sharoitida tekshirish mumkin? Men lично o'zim ko'rganman, pajat. Ajoyib notebook. Asus ZenBook Flip 14 diagonaldagi qulay dizayndagi xohlasanglar bunaqasidan 360 gradusga ham aylantirib planshet qilib ishlatishingiz mumkin. Xohlasanglar 180 gradusga yotqizib olib ishlatishingiz mumkin. Yoki biz bilgan o'sha odatiy notebooklar singari ishlatsanglar bo'ladi. Albatta 360 gradus bukilgandan keyin bizda bu sensor. Full HD IPS matritsali va 60 Hz ishlovchi diagonal 14 bo'lgan juda ham yuqori sifatga ega bo'lgan displeyga ega. Bemalol shu uy ishlari, office, SMM yoki Photoshop kabi, ya'ni grafik dizayn ishlariga xarid qilishingiz mumkin va qulay tarafi ko'rishimiz mumkin. Notebookimiz klaviaturasining tagida oq chiroyli podsvetkasi bor, touchpad juda ham chiroyli qilib ishlangan va dizayni ham yomon emas. Umuman olganda holati ham notebookimizga ancha yaxshi va narxi bor-yo'g'i hozirgi kunda $290. Videoda ko'rganimizdek o'sha Sergey Kan do'koni orqali xarid qilishimiz mumkin. Kelinglar endi ushbu notebookimiz o'zi bu narxga taklif qilayotgan texnik jihatlari bilan siz bilan yaqindan tanishamiz. Ya'ni birinchi galda ushbu notebookimizning protsessori bizda i5 hisoblanadi. 10-avlod 10210U deb nomlangan protsessor. Tezkor xotirasi bizda 8 GB, doimiy xotirasi 256 GB SSD o'rnatilgan. Ya'ni bunda o'zini alohida video kartasi yo'q. Protsessor ichidagi video kartasini olib ishlatadi. Shu uchun ham qanaqadir o'yinli yoki murakkab bo'lgan montaj ishlariga umuman tavsiya qilinmaydi. Asosan ofis ishlari, grafik dizayn, boya aytgandek hisob-kitob, uy ishlariga, qolaversa ishdan keyin video ko'rishga qulay dizaynda bo'lgani uchun mazza qilib ko'tarib yurishimizga juda ham qulay va ixcham dizayn ishlangan. 14 diagonal bo'lgani uchun ham juda ham qulay. Xo'p, o'ng tarafda bizda ya'ni telefon fleshkasi tushadi. USB 3 bor, bitta naushnik uchun yoki mikrofon uchun, audio jack bor va o'chirib yoqish knopkasini ham noodatiy tarzda qilib bu yoqqa joylashtirishgan. Orqa qismida hech narsa yo'q, faqat kullerlari bor. Bu juda ham yaxshi. Orqa qismida bo'lgani o'zi bu juda ham noqulay. Endi chap tarafimizda tokka ulash uchun bizda o'zini porti, bitta HDMI, bitta USB 3.2 10 gigabitda ishlovchi va bitta Type-C bor, u ham 10 gigabitda ishlayotgan. Mana umuman olganda dizayni ancha chiroyli va ixcham ko'rinishdagi bizdagi Asusdan notebook hisoblanadi. Ya'ni o'sha flip deyiladigan 360 gradusga ham bemalol aylantirib ishlatishingiz mumkin. Klaviaturasini ishlatganlar kelmasa, mazza qilib o'zini sensori yordamida ishlatishingiz mumkin. Shaxsan o'zimga ofis ishlari yoki bu narsa ko'rib o'tirish uchun ham juda ham yoqdi. Eng muhimi Asus ZenBook seriyalariga Harman sound ishlatishadi, ya'ni sifatli bo'lgan kolonka, bunda basslari ham bo'ladi, ya'ni basslari ham ancha yaxshi sifatli. Misol uchun mana hozirgi videolarni birortasini YouTubedan qo'yib tekshirib ko'ramiz o'zimiz videodan. Yaqin 5 yilga yetadigan va narxi deyarli $6000 bo'lgan kompyuter. Xo'p, kelinglar birinchi galda ushbu kompyuterimizning texnik xususiyatlari nimalar qo'yilgani hammasini tanishib olamizda, keyin kichkina go'dasi bo'lishiga qaramasdan anchayin baquvvat bo'lgan o'zini stereo kolonkasiga ega. Ya'ni YouTube'larga yoki boshqa ishlar uchun ham bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Zaryadkasi o'rtacha 2-3 soatga yetadi. Hozir 52% qolibdi, 52% zaryadkasi qolibdi. 52% zaryadka qolgani taxminan 1 soat 52 muddatda, ya'ni 1,5 soatga yetsa ham bu ancha yaxshi. Ya'ni ishlatilgan holatiga qaramasdan 3-3,5 soat ishlab berishi mumkin. Aslida ZenBooklar 12 soat yengilari ishlashga mo'ljallangan bo'ladi, ya'ni 11 soat, 12 soatlarga. Marhamat, ushbu notebook yoqqan bo'lsa, hoziroq murojaat qilib xarid qilishingiz mumkin. O'zi bitta dona, o'zi sal ancha oldinroq kelgandi. Obzorga mana endi bugun obzor qilib, tayyorlab sizga chiqarmoqdamiz. Agar shunaqangi notebooklar haqida kontentlarimiz ham qiziq bo'ladigan bo'lsa, bular haqida ham, ya'ni notebooklar haqida videolarni ko'paytirishga biz harakat qilamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha charchamanglar, salomat bo'ling. Komplektda o'zini bunaqangi qulay zaryadchigi ham chiqadi. Ya'ni zaryadchigi bor. Ham juda ham qulay sumkalarda ko'tarib yurishga. Videoni tugatishdan oldin aytib qo'yamiz.
professional montajyor bo'laman deganlar uchun maxsus taklif. Premiere Pro Zoro 2.2 8 ta modul. Effektlardan tortib toki uni eksport qilishga qadar 130 bitta video va undan tashqari bepul After Effects kursi, 25 ta video, 27 ta proyekt, 15 mingdan ortiq audio va video materiallar, o'zbek tilidagi to'liq va mukammal video darslik. Montaj haqida yana ham jiddiy gaplashamiz.